Assalomu alaykum, jigarlar, tinchmisizlar, yaxshimisizlar? Jigarlar, mana shu videoni oxirigacha ko'rib yuboramiz. O'tkazib yubormasdan ko'rib turinglar. Sizlarga zo'r bitta taklifim bor. Bo'ldi. Xo'sh, jigarlar, aytmoqchi bo'lgan taklifim, короче, bizning klanimizda, klanim yangi, odam kam, 33 ta odamim bor. Короче, bularni hammasini fonni chiqarib tashlayman. Klanim nomi Mir klan. Klanimga, короче, qo'shilmoqchi bo'lsanglar, ID paydi shart emas hozircha, hozircha faqat. O'yin, po'yin shart emas. А так klanimga qo'shilasizlar. Endi masalan, o'yin po'yin shart emas deganda, ja unchalik emasda. O'zinglarga yarasha опыт laring, o'yinlaring bo'lishi kerak. Telefoninglar nechi pes ochishi qiziq emas, nechi pes ochishi qiziq emas. Просто нормальный игрок larni olamiz. Klassika, hamma o'ziga yarasha bitta narsani чётко o'ynaydigan bo'lsa bo'ldi, ustasi bo'lsa bo'ldi. Jigarlar, obunani bosib qo'yamiz, 300 taga ozgincha qolganmiz. Bu yoqda YouTube kanalim ссылка si bor. Olisizlar, Telegram kanalim ham bor. Ikkalasiga ham o'tib qo'yishinglarni so'rab qolaman. Hammanglarga xayr, jigarlar. Sizlar bilan YouTube.